Davlat boshqaruv qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish bosh boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmati tezkor xodimlarining navbatdagi tezkor tadbiri. Bugun mana bu Damas avtotransport vositasini boshqarayotgan shaxslar kuzatuv ostiga olingan. Shubhalar esa yetarlicha. Nihoyat Toshkent tumanining Hasanboy mahallasida tezkor qidiruv tadbiri yakuniga yetkazilib, ushbu Damas'ga ichiga yuk ortilgan 3 dona xo'jalik qoplari yuklanayotgan mahal tezkor xodimlar tomonidan to'xtatib qolindi. Bu qoplar belgilangan tartibda va xolislar ishtirokida ochib ko'rilganda, ularning ichida kartoshka ko'rinishiga keltirilgan 481 dona o'ramlar borligi aniqlandi. Mazkur o'ramlar ochib ko'rilganda esa, ularning ichiga o'rami bilan birgalikda hisoblaganda jami og'irligi 77 kg 95 gramni tashkil qiluvchi OP va gashish giyohvandlik vositalari yashirilgan ekan. Tezkor tadbir davomida ushbu giyohvandlik vositalarini qabul qilib olishi kerak bo'lgan xorijiy davlat fuqarosi ham qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Davlat boshqaruv qo'mitasi va Davlat xavfsizlik xizmati tezkor xodimlari tomonidan tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilib, ushbu holatga aloqador boshqa shaxslarni ham zudlik bilan aniqlash choralari ko'rilmoqda. Gumonlanuvchilarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.